Biz qaydanam bilardik musofirning alamini. U ketardi ich etin yeb ming entikib bo'zlab ketar. Ota-ona yoru jigar qo'ni qo'shni xayrlashsa, to manzilga yetgunicha bildirmasdan yig'lab ketar. Biz qaydanam bilardik musofirning alamini. Sochilgan rizq nasibasin termoq bo'lib izlab ketar. Uning dardi kulgu emas, yoki kayfu safo hammas. U oilasini to'q tutmoqni o'z maqsad deb ko'zlab ketar. Biz qaydanam bilardik musofirning alamini. Yor vasiliga to'ymasidan yurak bag'rin tuzlab ketar. Beshikdagi bolasining diydorini zo'r sog'inib, o'z-o'ziga orzularin armon bilib so'zlab ketar. Biz qaydanam bilardik musofirning alamini.